Tok kasallik va zarar kurandalarga qarshi kurashish. Yurtimiz sharoitida tok o'simligiga asosan zarar kurandalardan uzumxo'r qurti, o'n g'uborli tok qurti, tog'oldi mintaqalarida kravchik qo'ng'izi. Kasalliklardan Aedium, antraknoz, bakterial rak va qisman xaloroz kasalligi jiddiy zarar keltiradi. Uzumxo'r qurti, uzum kuyasi, shingil qurti, kurash choralari. Uzumxo'r qurtining zararini kamaytirish uchun sho'ra, xomtok, g'ora xomtoklar o'z vaqtida va sifatli o'tkazilishi novdalar chekanga qilinib, barglar suyraklashtirilishi kerak. Bunga qo'shimcha 2-3 marotaba purkash o'tkazilishi, birinchi purkash, qora kishmish, pushti toyfinavlari, 4-chi va 5-chi chinbark chiqarganda, ikkinchisi tok gullagandan 17-20 kun keyin zarurat bo'lsa, 3-chisi ikkinchisidan 7-10 kun o'tgach bajarilishi lozim. Toklarni zarar kurandalariga qarshi Soma Alfa 5% 10 sotix maydonga 50 mg'dan va Taishan Sik 30-80 mg me'yorida ishlatiladi. Bir yo'la kul kasalligini davolash maqsadida ish suyuqligiga kolloidli yoki xollanuvchi oltin gugurt qo'shib purkaladi. 10 litr suvga 80-100 g. Vectra tapas preparatlarini qo'shsa ham bo'ladi. Tomorqa sharoitida tamaki qaynatmasidan foydalanish ham mumkin. Tokning Aedium unshudring qo'l sho'rva kasalligi yurtimiz sharoitida keng tarqalgan. Mavsumda sho'ra xomtok, g'ora xomtok va uzumzorlarga suv yugurgan davrida chilla chiqqandan so'ng novdalarni qisqartirish, ortiqcha barglarni olib tashlash zarur. Xomtokdan keyin novdalarni yaxshi shamollaydigan va yorug'lik bemalol tushadigan qilib tarash kerak. Agrotexnik tadbirlar o'tkazish bilan bir qatorda toklarga tuyulgan oltin gugurt bilan ishlov berish yaxshi samara beradi. Toklardan birinchi marotaba erta bahorda novdalar bog'lanib, 3-4tadan chinbark hosil bo'lganda, 8-10 kundan keyin ikkinchi marotaba tok gulla bo'lgandan keyin 2 hafta o'tgach, 3-chi marotaba oltin gugurt changlatiladi-yu, uzumzorlarni yoshiga va qalinligiga qarab 10 sotixga 2 kg'dan 3,5-4 kg'gacha oltin gugurt sarflanadi. Oltin gugurt kukuni bo'lmasa, 1%li xollanuvchi oltin gugurt purkaladi. 10 litr suvga 100 g. Tapas 10 litr suvga 5 g yoki Vectra 10 litr suvga 3 g preparatlarini ham qo'llasa bo'ladi. Dog'li antraknoz, qorason, chechak kasalligiga qarshi kurashda agrotexnik choralar profilaktik xarakterga ega. Kaliy yog'otini ko'proq berish kerak. Shunda o'simlikning kasallikka chidamliligi oshadi. Kuzda tok kesishda zararlangan novdalar yoqib yuboriladi. Qator oralari tuproq qatlamini ag'darib, chuqur yumshatish, begona o'tlar bosishiga mutlaqo yo'l qo'ymaslik kerak. Antraknoz bilan zararlangan tokzorlar, kuzda ko'mishdan oldin 3%li bordo suyuqligi, 10 litr suvga 300 g, mis kuparosi va 300 g ohak bilan barcha zang va novdalari yuvish darajasida purkaladi. Bahorda o'tgan mavsumda zararlangan toklar, tokzorlar kurtak chiqarishi bilanoq 1%li bordo suyuqligi 10 litr suvga 100 g, mis kuparosi va 100 g ohak purkaladi. Bu davrda ohak oltin gugurt qaynatmasini ISO qo'llasa ham bo'ladi. Tapas 10% 10 sotix maydonga 20 mg'da yoki Vectra 10 litr suvga 3 g preparatlari ham samarali foyda beradi. Kimyoviy vositalar yordamida kuzda yoki bahorda kurtaklar yozilishidan oldin 3%li bordo suyuqligi 10 litr suvda 300 g mis kuparosi 300 g ohak bilan birga zang va novdalarni yuvish darajasida purkaladi. Shuningdek 2-3% temir kuparosini yoki 1% mis kuparosini qo'llasa ham bo'ladi. Yer yong'oq qanday yetishtiriladi? Ekish uchun tavsiya etiladigan navlar: Qibray Tur, Lider Mumtoz, Salomat va Toshkent Bruizon 2,
Yeryong'oq urug'ligini tanlash va ekishga tayyorlash. Qibray 4, Lider, Mumtoz navlarida dukkagidan 2 donli, Salomat va Toshkent Bruzo 12 navlarida esa 2-3 yirik donli bo'lgan postlog'i qoraymagan va mexanik zararlanmagan yeryong'oqlar tanlab olinadi. Urug'lik yeryong'oqlari qo'l mehnati yordamida chaqib ekishga tayyorlanadi. Qobig'idan ajratib olingan yeryong'oqlar urug' postlog'i yorilgan, mayda va to'la shakllanmagan urug'lardan tozalanadi. Tayyor bo'lgan urug'liklar 10-15 kun kilogrammlik mato qoplarda ekish vaqtigacha quruq va salqin xonalarda qoplar yotqizilgan holatda saqlanadi. Yerni ekishga tayyorlash. Yeryong'oq ekiladigan maydon kuzda fosforli va kaliyli o'g'itlar berilib, 25-30 sm chuqurlikda shudgor qilinadi. Bahorda yer tobiga kelganda yumshatiladi, tekislanadi. Tekislangan maydonda mayin tuproq hosil bo'lgach, 70 sm kenglikda joyaklar olinadi. Kesakli va notekis yerlarga ekish tavsiya etilmaydi. Aks holda urug'lar bir tekisda, bir vaqtda to'la unib chiqmaydi. Tup soni 25-30% kamayadi. Ekish muddati. Respublikamizning janubiy hududlarida aprel oyining 1-2 markaziy mintaqada joylashgach, hududlarida esa aprelning 3 va may oyining 1-10 kunligida ekish tavsiya etiladi. Ekish me'yori va sxemasi urug'larning yirikligiga bog'liq holda Qibray 4 va Lider navlarini 10 sotxiga 10-11 kg, Mumtoz navini 9 kg, Salomat va Toshkent Bruzo 12 navlarini 7,5-8 kg'dan 70 10 va 70 15 sm ko'chat qalinligida ekish tavsiya etiladi. Parvarishlash. Yeryong'oq ko'chatlari to'la unib chiqqandan keyin qator oralari yumshatilib, begona o'tlardan tozalanadi. O'simliklarning bargi to'q yashil rangga kirgandan keyin birinchi oziqlantiriladi va sug'oriladi. Yeryong'oq fosforli o'g'itlarga talabchan bo'lganligi uchun joyaklar olishdan oldin 10 sotxiga 30 kg amafos, birinchi suv bilan esa 10-15 kg'dan azotli o'g'itlar berish tavsiya etiladi. Yeryong'oqning yaxshi o'sib rivojlanishi uchun ekin qator oralarini yumshatish, o'suv davrining dastlabki bosqichlarida tuproq haroratini ko'tarish, havo almashinuvini yaxshilash va begona o'tlarni yo'qotish juda ham muhimdir. Ikkinchi oziqlantirish esa o'simlik to'la gulga kirgandan keyin o'tkaziladi va 10 sotxiga 20-30 kg'dan azotli o'g'it beriladi. Yeryong'oqqa organik o'g'itlar berish tavsiya etilmaydi. Organik o'g'itlarni o'tmishdosh o'simliklarga berish ijobiy natija beradi. Kasallik va zararkurandalarga qarshi kurashish. Yurtimiz sharoitida dukkaklilarning pishib yetilishi oldidan qorayib ketishi kuzatiladi. Bu kasallikka sug'orish tartibining buzilishi, ya'ni ko'llatib sug'orish me'yordan ortiqcha suv berish sabab bo'ladi. Hosilni yig'ib olish. Yeryong'oq hosilini imkoni boricha issiq va quruq kunlarda yig'ib olish tavsiya etiladi. Bu muddat sentyabrning oxiri, oktyabr oyining boshlariga to'g'ri keladi. Hosil pishib yetilgandan o'simlik barglari sarg'ayadi. Urug'lari yetilganda yong'oq qobig'i to'rlanadi. Qobiqning ichki tomoni qorayadi. O'zbekiston iqlim sharoitida hosilni sentyabr oxirlarida va oktyabr oyi boshlarida yig'ilganda ochiq dalada poyasidan ajratilmagan holda bir necha kun davomida ushlab turilsa, urug' tarkibidagi namlik tez kamayadi hamda bu vaqt ichida ginoforlar qurib yong'oqlardan oson ajraladi. Hosil yig'ib olinganda yong'oqlar tarkibidagi namlik 35-60% bo'lib, shabada aylanadigan binolarda 8-10 sm qalinlikda yoyib quritish va vaqti-vaqti bilan joyida aylantirib aralashtirib turish tavsiya etiladi. Yeryong'oq poyalari jodida maydalanadi. Ilimliq suvda ivitiladi va kepakka aralashtirilib mollarga beriladi. Poyalardan silos tayyorlash ham mumkin. Umid.uz kanal orqali ham barcha ma'lumotlarni YouTube kanalida kuzatib boring.